Hop, okey, hop, lapata bor, hamma narsa bor, sekin chiqib ko'rsam bo'lardi. Hop, hammaga assalomu alaykum. O'sha Felix bolalar, yangi videoga xush kelibsizlar. Короче, hozir bolalar lapatam ko'tarib o'qimoqchisansizlar, aytib qo'yish kerak. Xullas, bizani qishloqda qanaqadir xazina bor degan gap yuribdi. Bu qanchalik rost, qanchalik yolg'on bilmayman to'g'risi. O'shani bilish uchun u bu joylarni qazib ko'rib, xazinani qidirib ko'rmoqchiman. Manda xaritasi ham yo'q, onasini hamsin. Baribir yo'qchani umid qilib qidirib ko'rmoqchiman. Albatta bolalar, video boshlanish oldin kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki tezroq 3 minutda bo'lsak, bolalar yuzimni ko'rsataman. O'shaning uchun hozirroq obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Qancha tez yig'ilsa, shuncha tez ko'rsataman bolalar. Okey, bo'lmasa davay qayerdan qarshi boshlaymiz. Hop, aytishdi taxminan 5-6 blok pastda bo'lishi mumkin deyishdi. Demak, mana shu tiyoq o'tlarda yo'q. Lekin bola ishoninglar, agar bunda topib olsam ham topish ehtimolim 0.0.0 nechidir, lekin judayam past, ishoninglar. Bola judayam past topib olishim ehtimoli. Okey. Aha. Da bolalar umuman topilmayapti, ishoninglar. Shunaqa ham g'alchi bo'ldimmi? Yo-moyo, bu yo-moyo bola. Nima bola bu? Sal qosib o'lib ketardim, lekin bu bola qanaqadir moymi? Yo'q, lekin moyga o'xshamayapti. Qing'ir suyuqlik yashil. Вообще ko'p o'tdan tezroq chiqib olish kerak bolalar. Tezroq bu xabar merga aytish kerak. Uyimi shundoqqaning yonida nechidir tonna litr narsa mer. Nima bo'ldi? Короче, qarang. Bu yoqda qanaqadir kisadaga o'xshagan narsa bor. Yo'q, bu qayerga qoldi? Men qayerdan bilay, men mana shuni tushunmayapman-da. Ko'pligini qarayman buni. Bu aniq nechidir litr tonna chiqadi mer. Xo'p, bo'lmasa nima qilamiz? Bar hoziroq o'zini odamlarga telefon qilaman bo'lmasa. Bo'lmasam ustini ochib turaman. Bir qilish kerak endi buni. Yo-moyo. Ehtiyot bo'l, tushib ketma. Tushib ketib bitta cho'milaman bo'ldim. Yo'q-a? Даже cho'milaman bo'ldim. Yomon ko'pligini qaranglar bolalar. Sizlar nima o'ylaysizlar bu? Bolalar, lekin qaranglar. O'zi ofitsialniy Minecraftda blokka suv ustidan sindirsanglar, u sekin cho'kib tushadi. Lekin bu suvda sirazi tushib ketyapti pastga. G'alati emasmi bolalar bu? Shuni anglatadiki, bu oddiy normal suv emas. Qiziq bolalar. Kutamiz endi boshqa nima ham qilar? Menimcha telefon qilgani ketdilar. Qiziq, umid qilamanki, hozir ustimga tushgan suyuqlikning zarar tomoni yo'q. Har ehtimolga qarshi bola, davay bitta kalla tashab cho'milib chiqamiz. Yo'q-moyo bo'ldi, mazza qildim. Lekin baribir qanaqadir hidi va shilimshiqligi bor ana suvi. Ko'ramizda bolalar, umid qilamanki uncha zararli emas. Albatta like bosib qo'yinglar bolalar. Like bircham bo'tdi, bilmadim. Yo'q-moyo, yaxshilab olsang bo'lmaydimi? Yaxshilab ko'zing apapvingni. Stop. Nima ovoz bu? Vertolyot ovozimi? Nima? Qishlog'i butun obod bo'lmaysanmi? Bilmasam, Felix. Mer, nima qilasizlar bu yerda? Felix, bizani kechiringlar. Nimaga ikkalamiz qamab qo'yilib bu yoqqa? Xullas qara, ana modda zaharli bo'lishi mumkin ekan, o'shanga hammani o'ylagan holatda sara qamab qo'yishdi. Nimaga meni qamab qo'yishadi? Lekin bu yerdan chiqib ketsam, yoqqa yaqinlashtirib otib qo'yishlari mumkin ekan. Yo'q, mer, lekin bir qishloq bo'lib turib xiyonat qilish. Bu tepadan kelgan buyruq. Mana bu armiyalar ham bor. Armiya apabuving bu yoqqa borishga bir aqlingami? Işte bu yerda nima qilamiz endi? Mer, boqos. Sana mani kechirib bol. Короче, ishlar o'zini qamab qo'yishibdi. Tashlantir samolyot, astag'firullah, vertolyot ham bor ekan.
Xo'p, endi bizani qachon bu tom chiqasizlar, hamma yoqni o'rab qo'yibsizlar oynadan qilib. Anaqa emas, balki 1-2 oy. Nima 1-2 oy? Ovqatsiz nima sizga? Aytolmadim, u suv judayam zaharli bo'lishi mumkin ekan. Butun boshli Minecraftga tarqab ketmasligi va butun boshli qishloqqa tarqab ketmasligini o'ylagan holatda shunaqa qamab qo'ydik. Odam maskan aytib qo'yish sizga. Nima bo'l, albatta kanalga obuna qo'yinglar, obuna bo'lish burcham bo'pti, lekin hammasi mana shu erima suvdi bo'ldi. Lekin oddiy suvga o'xshadi bir tomondan. Bilmadim bola, lekin bizani qamab qo'yishdi, shuni bilaman. Hamma yoq oynadan, hamma yog'imiz o'ralgan oynadan. Da bola, o'ylaganimdek o'q o'tkazmaydigan, buzib bo'lmaydigan oyna. Da bola. Axir bular oddiy oyna qo'yishmaydi, to'g'rimi? Xo'p, bo'lmasa qanday qilib o'tdan chiqib ketsak bo'ladi? Lekin buzishga harakat qiladigan bo'lsak, armiya ko'rib qolib, ya'ni armiya emas, nimaga armiya deyapman o'zi? Mana bu soldat ko'rib qolib, otib tashlashi ham mumkin. O'zi mana bu soldatmi? Lekin mana bu soldat, menimcha mana bu qo'mondoni, to'g'rimi? Da, to'g'ri. Felix, nima qilamiz? Haqiqatan bilay, Qo'rqib ketyapman. bilmasim, nega aynan mana shu uyimay. Hop, ikkalamizni uyimiz mana shu bo'lgani, bizga minusga ishlayapti. Nimaga fermada ish qolsin? Shu paytda fermani o'ylab balo bormi? Bor yo'qol botdan. Bo'ladi. Xudoy, ovozini o'chirib qo'yamiz. Samolyot, qiroq vertolyot ovozi kelaverib, zib qordi. Hop, qanday qilib bo'lsa ham bir botdan chiqishimiz kerak. Mer umuman yoqmayapti, to'g'risi menga. O'zi bola bizani qamab qo'yapti. Nima haqqi bor bizani qamab qo'yishga? Lekin mana bu suvni yo'qotish kerak. Lekin qanday yo'qotaman bolalar? Garchi butdan qochib ketish kerak bola. Balki bizani o'ldirib yuborishar, nima deysizlar? Bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Da bolalar bizni o'ldirib yuborishlari mumkin. 1-2 oy itni qiynab, o'ldirib yuborishadi. Juda ham ajoyib. Yoki bizani xuddi quyonchadek ustimizda har xil tajribalar qilishlari ham mumkin. Yo'q bolalar. Habshe bu menga to'g'ri kelmaydi. Tezroq o'tdan bola surish kerak, lekin qanday suramiz bolalar? Stop, bolalar menda. Короче, bola bizda bitta uskuna bor edi, ya'ni mana bunaqangi uskuna. Bu nima desanglar, xullas qazib beradi hamma yoqni. Buni aytishim mumkin, bu baribir o'tadimi yo'qmi deb. Unda o'tmasligi mumkin, lekin normalnikini qaziydi. Qaysi o'tdi причем desanglar, tagini o'tadigan bo'lsak, yo'q bolalar, chunki bular 100% tagini ham onani qo'yishgan bekorga, mana bu avtomatik kuch ketgandan qoladi. Uning o'rniga bolalar, mana shu uskuna bilan mana bu suv birlashtirsak, balki biron bir narsa hosil bo'ladi, to'g'rimi? Axir Minecraftda har bola bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bo'lmasa, eksperiment qilib ko'ramiz. Davay, bismillah deb tashlab ko'ramiz. Okey, bo'ldi. Ana endi suvda ozgina quvvat olsin. Juda ham g'alati eshitiladi. Ko'ramiz bola, bir gap qolar, zo'rmi? Endi faqat kuch qoldi. Bilmadim, bolalar nimadir xossa bo'lar-ku, zo'rmi? Biron bir nima hosil bo'lishiga 100% amin emasman, lekin 50-50, to'g'rimi? Yo'q, qanaqa? 99 ga ber. Davay, ozgina siqilganimizdan yutib ko'ramiz. Felix saharlari shukrlari sollo. Patapim. Okey, bo'lib o'tirganimizga ham naqd 20 bo'lib qopti. Jitil nima gaplar? Ishqilib jitil psixologический pastdan o'tsak bo'ladi, lekin Mahmudda soldat 24 bizga qarab turibdi. Ko'rib qolish uchun nima qilamiz? Bilmasam, biror nima qotilliksa nima bo'ldi? Da hozir ko'raychi. Balki o'xshagandir bolalar. To'g'rimi? Yo-moyo. Bola? Nima bola chiq? Nahotki bola? Nahotki bizani uskuna mana bu qanaqadir eliksir, ya'ni nima desam bo'ladi? Kislotani o'zi bilan birlashtirib, короче, crafting qilib qanaqadir avtomat yasabdi. Davay. Yo-moyo bola. Buzarkanmi? Buni bola oynada sinab ko'rish kerak. Hoziroq jetal qattasan, jetal. Qani, jetal bu yoqqa. Hozir qara. Men bitta narsa bilan oynani buzishga harakat qilaman. Agar o'xshasan, sirasi yugurib va qoch, shundaymi? Menga qarab turma. Okey, o'zi nima u? Endi ko'rasan-da. Bo'lmasa, bolalar, sinab ko'ramiz. Bismillah, ko'rishmayaptimi ishqilib? Bo'lmasa, lekin o'tda ikkinchi knopka ham bor ekan. Nima bo'pti? Ikkinchi knopka, bu narsa xot ko'ruvchi bolalar.
juda ham og'irlashib va qizib ketyapti. Hozir otaveraman bola juda ham qizib ketdi. Yo'may. O, da bola teshdi. Jetal qochdik, yugur, qochdik bola. Qishlog'ingga ham, o'zingga ham ma. O'lib ket. Apa buvingni, o'zim uyimda turib ketdi-yu. Ancha bola qoch, короче. Qoch, joning borida. Qoch. Juda nima gaplar ekan endi. Qiz emas bola. O'ziga aytganim yugurgin deb. Mamchi yuguryapti-yu. Xullas bola hammaga xayr. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Men o'sha Felixman va keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.